IELTS imtihoni xalqaro test hisoblanadi va siz bu testni dunyodagi 140 dan oshiq davlatlarda topshirsangiz bo'ladi. Ana endi testni sotib olishga keladigan bo'lsak, afsuski bizda sotib olish imkoniyatlari mavjud. Telegramda yoki Instagramda yoki umuman saytlarda ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Free IELTS imtihonini bepul topshiring yoki umuman test tizib sizga bepulga qilib beramiz degan xabarlar mavjud. Yoki umuman shunaqa programmalar ham ko'payib ketgan, ya'ni natijasi qanchadir skorga o'zgartirib berishga harakat qilishadi va sizdan qanchadir summa talab qilishadi. Siz bu imkoniyatlardan albatta foydalansangiz bo'ladi, faqat lekin degan joyi bor. Agar siz testni sotib olishga harakat qiladigan bo'lsangiz yoki umuman natijangizni o'zgartiradigan bo'lsangiz, imkoniyatlaringizni butun umrga cheklab qo'ygan bo'lasiz. Ya'ni siz IELTS imtihoniga qayta topshira olmaysiz va bu eng katta xatolardan bittasi hisoblanadi. Shaxsan o'zim sizga IELTS imtihonini sotib olishni tavsiya bermayman. Hamma narsaga